Bu yerda nima qilib o'tiribsan? Yo adashib qoldingmi? Sen nima ishing bor? Hay, hali shunaqamisan? Ko'p vaqilama, kampir. Men seni uyimga taklif qilmoqchi edim. Voy, jonimni. Yura qol. Choying qani? Hozir, qizim, hozir. Jam qimirla. Uyqum kelib qoldi. Mana choy. Ich, qizim. Qornim to'ydi. Endi yotib uxlayman. Zerikib ketdim bu yerda. Uyga ketaman. Ketsang ketaver, qizim. Seni ushlab turganim yo'q. Voy, sovg'a nima bo'ladi? Qanaqa sovg'a? Axir mehmon ketayotganda sovg'a beradilar-ku. Hali shunaqa degin. Xo'p, bo'lmasa. Mana buni sovg'a desa bo'ladi. Sandiqni uyingga borgandan keyin ochgin. Tan yo'lda ochib yurmagin, Xo'p, xo'p. Endi nima qilishni o'zim bilaman.